Rossiyadagi eng ko'p migrantlar O'zbekistondan bo'lib, 2022-yilning 2-choragida 3 million 120 ming kishini tashkil qilgan. Chet elda qiynalib ishlayotgan millionlab vatandoshlarimizni oilasi bag'riga qaytarish uchun bizdan ishchilar emas, faqat ish beruvchilar, biznesmenlar yetishib chiqishi shart. Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Target brendi kelib chiqish tarixi, oliy maqsadi va missiyalar haqida gaplashamiz. Target 2015-yilda Behzod Jalilov boshchiligida o'quv markaz ko'rinishida o'z faoliyatini boshlagan. Yillar davomida to'plangan kuchli bilim va tajribalar asnosida 2021-yilda o'zining xalqaro biznes va IT-ga ixtisoslashgan birinchi xususiy maktabiga asos solgan. Behzod Jalilov chet el universitetini tamomlagan. Amerika, Birlashgan Arab Amirliklari, Yaponiya, Rossiya, Xitoy davlatlarida bo'lgan. 2015-yilda Amerika Qo'shma Shtatlaridagi ish faoliyatini yakunlab, xalqimiz farzandlariga ilm berish orqali ularning qadrini va sha'nini oshirish maqsadida O'zbekistonga qaytgan. Hayotdagi shiori insonlar qadrini oshirishga xizmat qilish. Hozirda Targetning Toshkent shahri bo'ylab 6 ta o'quv markaz, IT school va 2 ta xususiy maktablari faoliyat yurgizib kelmoqda. Xalqaro biznes va IT-ga ixtisoslashgan maktablarimizda maxsus yo'nalishlarimiz uchun dunyoda yetakchi hisoblangan Angliya, Amerika, Finlandiya, Singapur, Malayziya, Xitoy davlatlari ta'lim tizimlarining ustun va qadriyatlarimizga mos jihatlari asosida o'qitish tizimi yo'lga qo'yilgan. Bunga misol qilib, o'quvchilarimizga xalqaro darajadagi ustozlar va native speakerlar tomonidan chuqurlashtirilgan ingliz tili, matematika, arab tili va tarbiya, moliyaviy savodxonlik, biznes va marketing asoslari, zamonaviy IT sohasida esa grafik dizayn, 3D Max, motion grafika, dasturlash, kiberxavfsizlik kabi darslar olib boriladi. O'quvchilar maktabimizga imtihon orqali saralab olinibgina qolmay, har oy sinovdan o'tkazib boriladi va bo'lajak biznesmenlarimiz bilim darajalariga ko'ra maxsus guruhlarga ajratiladi. Maxsus darslar davomiyligi odatiy maktablardan farqli o'laroq 90 daqiqa etib belgilangan. Bundan tashqari, xalqaro maktabimizda iqtidorli va tashabbuskor o'quvchilarimiz uchun oylik stipendiyalar berish tizimi ham mavjud. Bu hali hammasi emas. O'quvchilarni rag'batlantirish maqsadida ichki pul birligi ham tashkillashtirilgan bo'lib, bu pul birligi orqali o'quvchilar Targetning startap loyihalari aksiyalarini sotib olishi, stipendiya ko'rinishida va maktabimiz bufetlarida ishlatishi mumkin. Ayrim mahalliy fanlar o'rniga xalqaro fanlar o'tiladi. Misol uchun, musiqa o'rniga shaxsiy rivojlanish fani, chizmachilik, tasviriy san'at fani o'rniga grafik dizayn fani, mehnat fani o'rniga robototexnika fani o'rgatiladi. Ona tili adabiyot faniga qo'shimcha tarzda bo'lajak biznesmen va biznesledilar uchun nutq madaniyati va notiqlik san'ati o'rgatiladi. 5-chi sinfdan boshlab matematika fani Amerika dasturi asosida, ya'ni SAT imtihoniga yo'naltirilgan holda darslar o'tiladi. Maktabimizda kamida 1 yil o'qigan o'quvchilarimiz ingliz tili atmosferasi tufayli bu tilda bemalol gaplasha olishadi. 10-11 sinflarda o'z yo'nalishlariga fokus qaratiladi. Ko'p o'quvchilar maktabni bitirmasdan IELTS'dan 7.5 dan 8 gacha daraja olishadi. Bundan tashqari, 5 yil davomida 5 ta tilni, ya'ni ingliz, rus, arab, turk, nemis tillarini to'liq o'rganishadi. Darsdan tashqari paytda o'quvchilarimiz fanlarni yanada chuqur o'rganish maqsadida yordamchi o'qituvchilari bilan birgalikda maktabimizning barcha imkoniyatlariga ega kutubxonasida shug'ullanadi. Har oyda 1 ta xalqaro darajadagi va biznesga oid kitoblarni o'qib, o'qituvchilari bilan birgalikda tahlil qilishadi. O'quvchilarimizning darslarda faol ishtirok etishlari uchun zamonaviy oshxona va boshlang'ichlar uchun 3 mahal, yuqori sinflar uchun 2 mahal halol va mazali ovqatlanish tizimi yo'lga qo'yilgan. Target xususiy maktabi viloyatdan kelgan mamlakatimiz kelajaklarini yotoqxona bilan ta'minlaydi. Kam ta'minlangan oilalar farzandlari bepul ta'lim olishi, 2 va undan ortiq farzandi bizning maktabimizda o'qiydigan oilalar esa katta chegirmalarga ega bo'lishlari mumkin. Zamonaviy kasblarga yo'naltirilgan fanlarimiz orqali o'quvchilar maktabni bitirmasdanoq pul ishlab topishni boshlay olishadi. Bizda ta'lim bilan parallel ravishda farzandlaringiz tarbiyasi bilan ham shug'ullaniladi. Ya'ni o'quvchilar doimiy psixolog va tutor nazorati ostida bo'ladi. Maktab hududida telefonlar olib qo'yiladi va o'quvchilarga axloqiy jazo sifatida o'z maqsad rejalari haqida insho yozdiriladi. Detention tizimi, ya'ni uy vazifalarini bajarmagan o'quvchilar maktab hududidan chiqarilmagan holda yordamchi o'qituvchilar bilan birgalikda ishlashadi.
Muvaffaqiyatga erishgan insonlarning maktabimizda o'tkaziladigan treninglarda nafaqat o'quvchilar balki ularning ota-onalari ham bepul qatnashishlari mumkin. Bundan tashqari har oy Target brendi asoschisi tomonidan katta sahnalarda o'quvchilarimiz va ularning ota-onalari uchun biznes treninglari bo'lib o'tadi. O'quvchilarimizning jismonan sog'lom bo'lishlari uchun sport to'garaklari ham yo'lga qo'yilgan. O'quv jarayonlari real case'lar bilan bo'lishi uchun har xil kompaniyalarga va biznes ofislariga muntazam ekskursiyalar tashkil qilinadi. Maktabimizni muvaffaqiyatli tamomlagan o'quvchilarimiz uchun dunyoning eng reytingi yuqori universitetlariga grant yutish va viza olish jarayonlarida Target Consulting bepul xizmat ko'rsatadi. Har yili qishki va yozgi ta'til vaqtida o'zlashtirishi a'lo o'quvchilarni rag'batlantirish maqsadida tog'ga sayohatlar tashkil qilinadi. Hozirda Target brendi 5 yillik strategiya asosida ildam harakat qilmoqda. Shu yili Toshkent shahrida 10 ta, viloyatlarda 10 ta maktab ochishni rejalashtirganmiz. 2024 yilda biznes va IT-ga ixtisoslashgan xalqaro universitetimizni ochib, mamlakatimiz rivoji yo'lida minglab lider biznesmenlar, biznes ledilar tayyorlashni o'z oldimizga reja qilib qo'yganmiz. Oliy maqsadimiz yoshlarimizga ilm tarbiya berish va ish bilan ta'minlash orqali qadrini oshirish. Target International School. Improve your self-value.